Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari. Demak, bugun 7-sinf zoologiya darsligidan 5-dars. Bo'g'im oyoqlilar tipi. Bo'g'im oyoqlilar tanasi qattiq xitin po'st bilan qoplangan. Bu xitin moddasi uglevod, ya'ni polisaxarid hisoblanadi. Xitin po'sti bo'g'im oyoqlilar uchun tashqi tayanch skelet vazifasini bajaradi. Sababi unga ichki organlarning muskullari va oyoqlari kelib birikadi. Bo'g'im oyoqlilar deyishga sabab, bu tip vakillarining barchasida oyoqlari bo'g'imlarga bo'lingan hisoblanadi. Bo'g'im oyoqlar sistematik birligi tip hisoblanadi. Bu tipning 3 sinfi mavjud: qisqa qasmonlar sinfi, o'rgimchak qasmonlar sinfi va hasharotlar sinfi. Mana qisqa qasmonlar sinfi bilan tanishamiz. Qisqa qasmonlar sinfiga mansub umumiy ma'lumotlar: qisqa qasmonlar birlamchi suvda yashovchi bo'g'im oyoqlilar hisoblanadi. Ya'ni bu degani bo'g'im oyoqlarining birlamchi suvda yashovchi vakillari. Birlamchi suvda yashovchi degani bu ularning ajdodi suvda edi, demak bular ham o'sha suvda yashadi. Mana shunaqa hayvonlar birlamchi suvda yashovchi hayvonlar hisoblanadi. Qisqa qasmonlarning tanasi ikkiga, ya'ni bosh ko'krak va qorin bo'limlaridan iborat. Bosh ko'krak xitin qalqon bilan qoplangan. Qisqa qasmonlar suvda hayot kechiradi. Nafas olish organi javra hisoblanadi. Boshqa sinf vakillari, ya'ni o'rgimchak qasmonlar yoki hasharotlardan farqi: qisqa qasmonlarning ikki juft mo'ylovlarining bo'lishi. Vakil sifatida daryo qisqasi berilgan. Daryo qisqasi misolida tanishib o'tamiz. Daryo qisqasi kichik suvli ko'l, daryo va har xil soylarda hayot kechiradi. Uning tanasining tuzilishi rangi atrof muhit rangiga mos holatda tuzilgan bo'ladi. Tanasining ustki tomoni ko'kimtir qo'ng'ir, ostki tomoni esa oqish. Bu fanda himoya rangi deyiladi. Bu narsa uni atrofdagi o'sha yirtqichlar ko'zida tashlanmasligini ta'minlab beradi. Qisqaqalar kunduz kunlari toshlarning ostida yoki qirg'oq yaqinidagi daraxtlarning ildizi ostida bekinib yotadi. Tungi hayvon hisoblanadi, tunda ovga chiqadi. Qisqaqaning asosiy oziqasi suvetlar, kasal hayvonlar, molyuska, hasharotlar lichinkasi yoki ularning murdalari bilan oziqlanadi. Bu oziqlarning hidini juda yaxshi sezadi. Daryo qisqasining tashqi tomoni xitin po'st bilan qoplangan. Barcha bo'g'im oyoqlar kabi bu tashqi skelet vazifasini bajaradi. Qisqaning tanasi bosh ko'krak va qorin bo'limlaridan iborat. Bosh ko'krak bu bosh va ko'krak qismlarining birgalikda harakatsiz birikishdan qo'shilib ketgan. Bosh ko'krak ustki tomoni bosh ko'krak qalqoni bilan qoplangan. Qalqonning oldingi uchi, demak, uzun pixni hosil qiladi. Bu pixning ikki yonida harakatchan poyachalar bo'ladi va o'sha harakatchan poyachalarda bir juft ko'zlari joylashgan hisoblanadi. Yana bosh ko'krak qismida boshning oldingi tomonida bir juftdan uzun va kalta mo'ylovlar, ya'ni bir juft uzun va bir juft kalta mo'ylovlari bo'ladi. Bu mo'ylovlar hid va tuyg'u organi hisoblanadi. Og'iz teshigini 3 juft, ya'ni 6 jag'lar o'rab turadi. Bu jag'lardan bir jufti yuqoriga, ikki jufti esa ostki jag'lar hisoblanadi. Bosh ko'krakning keyingi qismida yana 8 juft o'simtalar bor. Ulardan birinchi 3 jufti, demak, bular jag' oyoqlari hisoblanadi. Jag' oyoqlarining vazifasi og'izni ushlab og'izga surish va suvni jabrlarga haydash vazifasini bajaradi. Undan keyin 5 juft o'simda, undan birinchi jufti qisqichga aylangan, demak, og'izni ushlash uchun xizmat qiladi. Keyingi 4 jufti esa haqiqiy yurish oyoqlari hisoblanadi. Qisqa qasmonlarning yurish oyoqlari 4 juft, ya'ni 8 ta hisoblanadi. Qorin bo'limiga o'tamiz. Demak, ko'krak, bosh ko'krak bo'limi tugadi. Qorin bo'limi 7 ta bo'g'imdan iborat. 7 ta bo'g'imdan tashkil topgan. Har qaysi bo'g'imda bir juftdan qorin oyoqlar bo'ladi, ya'ni 5 tasida. Bu 5 ta qorin bo'limidagi qorin oyoqlar 2 shoxli bo'ladi. Haqiqiy qorin oyoqlar, qorin oyoqlari mana shular hisoblanadi. Keyingi 2 juft qorin oyoqlari esa dum suzgichni hosil qilgan hisoblanadi. Ya'ni qorin oyoqlarining 2 shoxli bo'ladigan haqiqiy qorin oyoqlar soni 10 ta bo'ladi. 2 juft o'zgarib, demak, dum suzgichni hosil qilgan hisoblanadi. Qisqaning harakatlanishi: odatda qisqa suvning ostida 4 juft haqiqiy yurish oyoqlari yordamida o'rmalab harakat qiladi. Lekin biror bir xavf tug'iladigan bo'lsa, dum suzgichlarni orqa tomonga siltab, orqa tomondan tez-tez suzib ketadi.
Qisbaqalarning ko'payishi qisbaqalar ayrim jinsli hayvon. Urg'ochisining qorin bo'limi kengroq bosh ko'krak qismiga nisbatan. Kengroq bosh ko'krak qismi torroq bo'ladi. Yo bahor faslida tuxumlari urug'langandan keyin tuxumlarini qorin yoqlariga yopishtirib olib yuradi. Yozga kelib bu tuxumlardan yosh qisbaqalar chiqadi va bir qancha vaqt ular ham qorin yoqlarida yopishgan holatda yashaydi. Keyinchalik esa mustaqil yashab voyaga yetadi. Qisbaqa simonlarining o'sishi ularning tashqi tomoni xitin po'st bilan qoplangan dedik. Xitin po'st bu qattiq po'st bo'lganligi uchun organizmning o'sishiga xalaqit beradi. Organizm o'sib borgan sari xitin po'st ham qattiqlashib boradi va u qattiq holatga kelgandan keyin organizm o'sishdan to'xtaydi. Va endi keyingi o'sish mana shu xitin po'st qoplamining tushishi, ya'ni tullash hisobiga ketadi. Qisbaqa simonlar yoki daryo qisbaqasi umuman bu yomoqlarning barchasida mana shu xitin po'st qoplamini tashlab, ya'ni tullash orqali ular o'sishi amalga oshadi. Daryo qisbaqasining muskullari. Muskullar alohida muskul bo'ylamlardan iborat bo'lib, tanada organlar atrofida to'p-to'p bo'lib joylashgan. Xitin qoplag'ichi keng tana bo'shlig'ini o'rab turadi. Ichki organlar esa mana shu tana bo'shlig'ida joylashgan hisoblanadi. Daryo qisbaqasining hazm qilish sistemasi boshning ostida joylashgan og'iz teshigi, qisqa halqum, qizil yongach va ikki bo'lmali oshqozondan tashkillangan. Birinchi katta oshqozondan oziq maydalanadi va kichik oshqozonga o'tadi. Kichik oshqozondan ichakka, ichakning oxiri jigarnaylar hisoblanadi. Jigarnaylarda oziq to'liqligicha hazm bo'ladi. Qon aylanish sistemasi. Qon aylanish sistemasi bosh ko'kragining orqa tomonida oqish yurak joylashgan. Qon aylanish sistemasi ochiq. Yurakda 3 juft teshiklar mavjud bo'ladi. Yurak qisqargan vaqtda qon tomirlardan chiqadi. Uni strelka bo'ylab butun tanaga tarqaladi. Tanaga borgandan keyin qon tomirlarining uchi ochiq bo'lib tana bo'shlig'iga quyiladi. Tana bo'shlig'iga quyilgan qon orqali kislorod va oziq modda to'qima hujayralarga beriladi. To'qima hujayralarda yig'ilgan karbonat va keraksiz moddalar, demak, bular yig'ilib jabralarga keladi. Jabralari qorin oyoqlari, yurish oyoqlari, ya'ni harakat oyoqlari va jag' oyoqlarining asosida joylashgan hisoblanadi. Jag' oyoqlarining harakati tufayli jabralarga suv keladi va suvdan kislorodni olib, karbonat suvga chiqariladi. Kislorodga to'yingan qon yurakning 3 juft teshiklari orqali yurak bo'shlig'iga o'tadi. Ayrish sistemasi bosh ko'krak qismida tanasining oldingi tomonida bir juft yashil bezlar bo'ladi. Bu yashil bezlar tuzilishi yomirchalchang ayrish sistemasiga o'xshab ketadi. Yashil bezlarning puxaksimon kengaygan uchi tana bo'shlig'iga, naychalari esa kaltamoylovlar asosidan tashqariga ochiladi. Tana bo'shlig'ida, ya'ni o'sha suyuqlikda bo'lgan zararli modda almashinuv mahsulotlarini yashil bezlar tanadan tashqi muhitga chiqarib yuboradi. Nerv sistemasi halqum usti, halqum osti nerv tuguni va qorin nerv zanjiridan tashkil topgan. Halqum usti nerv tugunidan ko'zlar va mo'ylovlarga nervlar ketadi. Halqum ostidan jag'lariga ketadi. Qorin nerv zanjiridan esa butun tanaga nervlar tarqaladi. Sezgi organlari qisbaqaning bir juft murakkab ko'zlari juda ko'p mayda ko'zchalardan tashkil topgan. Har qaysi ko'zcha atrof muhitning ma'lum bir bo'lagini ko'rish xususiyatiga ega. Bunday ko'rish ko'pchilik bo'g'imoqlar uchun xos bo'lib, bunaqa ko'rishni mozaik ko'rish. Ko'zning tuzilishini esa fasetkali ko'z deb nomlanadi. Daryo qisbaqasining mo'ylovlari, undan tashqari oyoqlar sirtida joylashgan tukchalar hid bilish va tuyg'u organi hisoblanadi. Kalta mo'ylovlarning asosida esa eshitish va muvozanat saqlash organlari joylashgan. Qisbaqa simonlarining xilma-xilligi, demak, qisbaqa simonlarining 30 mingga yaqin turi tarqalgan. Ularning ko'pchiligi dengiz va okeanlarda, ayrim turlari esa chuchuk suvlarda hayot kechiradi. Suvda muallaq yashovchi, ya'ni suv oqimi bilan harakatlanadigan, suv qaysi tomonga oqib o'tsa, o'sha tomonga oqib o'tadigan mayda qisbaqa simonlar plankton deyiladi. Bu planktonlarga dafniya va sikloplar misol bo'ladi. Dengizda yashovchi go'sht uchun olinadiganlarga esa omar, langust, krab, krevetka kabi turlar tarqalgan. Qisbaqa simonlarining ayrim bir vakillari quruqlikda ham yashaydi. Masalan, O'zbekistonning cho'l mintaqalarida zahkash, ya'ni shaqqurtlar keng tarqalgan. Ular tuproqdan qurib, o'simlik qoldiqlarini oziqlanish tufayli tuproqni yumshatib,
tuprog'ini chirindi moddalarga boyitish xususiyatiga ega hisoblanadi. Keyingi mavzumiz o'rgimchak simonlar sinfi. O'rgimchak simonlar haqiqiy quruqlikda yashovchi bo'g'ma yoqliklar hisoblanadi. Bularning og'iz organlari 2 juft. Epka yoki traxea orqali nafas oladi. Ayrim jinsli harakat organlari esa 4 juft. O'rgimchak simonlar sistematik birlik sinf. Bu sinf 4 ta turkum o'z ichiga oladi. O'rgimchaklar turkumi, falangalar turkumi, chayonlar turkumi va kanalar turkumlariga ajratiladi. Demak, o'rgimchak simonlar sinfi o'rgimchaklar turkumi vakil sifatida butli o'rgimchak berilgan. Butli o'rgimchak misolida tanishamiz. Butli o'rgimchak butalar orasiga qurgan to'r ustida hayot kechiradi. Uni ko'pincha o'sha qalin o't-o'tlam bilan qoplangan joylarda to'rlarni uchratish mumkin. Tanasi bosh ko'krak va qorin qismlaridan tashkil topgan, kichkina bosh ko'krak va yirikroq qorin qismlaridan tashkil topgan. Qorin dumaloq va silliq bo'ladi. Bosh ko'krakning ustki tomonida 4 juft oddiy ko'zchasi, ya'ni 8 ta ko'zlari joylashgan. Va oldingi uchida bo'g'imlarga bo'lingan 2 juft og'iz organlari joylashgan. Og'iz organlarining birinchi jufti ustki jag'lar hisoblanadi. Demak, mana og'iz organlari birinchi jufti ustki jag'lar. Bu ustki jag'larning birinchi bo'g'imi tirnoqsimon o'simta bo'ladi, harakatchan bo'ladi bu. Uning asosida zahar bez joylashgan. Jag'larni sanchgan vaqtda, ustki jag'larni sanchgan vaqtda mana shu tirnoq ichidagi naycha orqali zahar o'lja tanasiga tushadi va uni o'ldiradi. Ikkinchi juft og'iz organlar oyoq paypaslagichlar deyiladi. Oyoq paypaslagichlar mayda sezgir tuklar bilan qoplangan. Paypaslagichlarning asosiy bo'g'imlari pastki jag' vazifasini bajaradi. Oyoq paypaslagichlari yurish oyoqlariga o'xshab ketadi, lekin birmuncha kaltaligi bilan farq qiladi. Bosh ko'kragida yana 4 juft yurish oyoqlari joylashgan. Mana demak, keyingi tomonda, o'ng tomonida 1, 2, 3 va 4 ta, bu tomonda ham xuddi shunday 4 ta oyoqlari joylashgan, ya'ni 8 ta yurish oyoqlari bor. Keyin qorin bo'limi, qorin bo'limi ustki tomonda urg'ochi butli o'rgimchakning ustki tomonida butsimon oqish dog'i bo'ladi. Qorin bo'limi silliq bo'ladi. Mana shu butsimon oqish dog'i bo'lganligi uchun butli o'rgimchak deb nom berilgan. Qorin bo'limi keyingi uchida o'rgimchak so'ganlari joylashgan. 3 juft o'rgimchak so'ganlari bo'ladi. Bu so'ganlardan suyuqlik ajraladi va ular qotib havoda ipga aylanish xususiyatiga ega. Ana shu ipdan o'rgimchak o'zi uchun tutqich to'r to'qiydi. Demak, tutqich to'ri mana g'ildiraksimon shaklda to'qilgan bo'ladi. Unda uzunasiga va aylanasiga tortilgan iplar bo'ladi. Uzunasiga tortilgan iplar yopishmaydigan bo'lib, undan o'rgimchakning o'zi harakatlanadi. Aylanasiga tortilgan iplar esa yopish qobil, unga o'ljasi ilinib qoladi. Demak, o'rgimchak ovi, o'rgimchak g'ildiraksimon tutqich to'r to'qigandan keyin o'shanga yaqin joyda o'zi uchun in to'qiydi-da, o'sha inda yotadi. Birorta bir hasharot, qo'ng'iz, ari yoki chivin kelib tutqich to'rga tekkan vaqtida tutqich to'rning markazida o'zining iniga signal ip tortilgan bo'ladi. Mana shu signal ipi darhol tebranish natijasida o'rgimchak darhol inidan chiqadi-da, o'ljasini o'rab olib, ustki jag'larini siqib, uni zaharlab nobud qiladi. O'rgimchakning zahri tarkibida hazm suyuqligi ham bo'ladi. Bu hazm suyuqligi o'lja tanasiga o'tgandan keyin uni ichki organlari to'liqligicha parchalanadi va tayyor suyuq holatga keladi. O'rgimchak o'ljasiga ustki jag'larini suqqandan keyin qaytib yana o'z iniga kirib ketadi va 2-3 soatdan keyin kelib o'sha o'ljaning ichki organlari to'liq parchalanib bo'lgandan keyin uni tayyor suyuq oziqni so'rib olib oziqlanadi. Nafas olish organi, o'rgimchakning nafas olish organi qorin bo'limining oldingi tomonida joylashgan. Bir juft o'pka, bu o'pkalar juda ko'p varaqsimon o'simtalardan tashkil topgan. Bu varaqsimon o'simtalarda qon orqali qon aylanadi va shu yerda gazlar almashinuv amalga oshadi. Bundan tashqari qorinning keyingi tomonida ikki tutam traxeyalar bor, ya'ni ingichka naychalar hisoblanadi. Bu naychalar ham butli o'rgimchakning nafas olishida ishtirok etadi. O'rgimchakning qon aylanish sistemasi ayrish va nerv sistemalar daryo qisbag'asiga o'xshash tuzilgan. Faqat qon aylanish sistemasida yuragi qisbaqada bosh ko'krak qismida bo'lsa, butli o'rgimchakda qorin qismida joylashgan hisoblanadi.
Köpeyişi örgümçekler ayrım cinsli hesablanadı. Mutlu örgümçeğin urğaçısı yirik rağı bölgede erkeğe nisbeten. Urğaçısı kuzda urulan gendekin bir orpana joy taş yok ki darak pışlağları. Bekinim oğlu ipten tükülgen pillege bir kança tuxum koyadı. Kışta örgümçeklerinin özü nabut bölgede. Tuxumları ise pille içi de kışlap koyadı. Bahorda tuxumlardan yaş örgümçekler rıvajlanıp çıkadı. Cinsi sisteması içeğinin astıda joylaşken. Daryo qisbaqasida esa jinsiy sistema ichagining ustida joylashgan hisoblanadi. O'rgimchak simonlarining xilma-xilligi, demak, birinchi turkum o'rgimchaklar, o'rgimchaklarning ko'pchilik turlari yirtqich bilib, pastisha, chivin kabi zararkun hasharotlar qir foyda keltiradi. Ulardan o'rgimchaklar turkumiga mansub qora qurt va bi zaharli hisoblanadi. Qora qurt esa O'rta Osiyo, Kavkaz, Qrimning dasht va cho'llarida uchraydi. Yosh urg'och qoraqurtning qorin ustida qizg'ish dog'lari bo'ladi. Qoraqurt tuproqdagi chuqurchalar yoki toshlar ostida tutqich to'r to'qiydi va o'sha to'rga tushgan hasharotlar qandala, qo'ng'iz yoki boshqa bir hasharotlar bilan oziqlanadi. Juda ham zaharli hisoblanadi. Odam uchun xavfli, ayniqsa o'sha otlarga, tuyalarga kuchli ta'sir etadi. O'rgimchaklar turkumiga mansub ikkinchi hayvon bu bi hisoblanadi. Bining ikkinchi nomi tarantul. O'rgimchaklar turkumi ichida eng yirigi hisoblanadi. 3-4 cm. 60 cm keladigan tikinda yashaydi. Bu tutqich to'r to'qimaydi. Tunda inidan chiqib ov qiladi. Keyingi turkum falangalar turkumi hisoblanadi. Falangalar bu o'rgimchak simonlar ichida eng yirigi hisoblanadi. Asosan issiq va quruq iqlimda hayot kechiradi. O'rta Osiyo cho'llarida keng tarqalgan sariq falanga hisoblanadi. Uning kattaligi 6-7 cm. Tanazzulishi bosh qismi alohida, ko'krak alohida va qorin qismi alohida bo'ladi bularda. Boshida bir juft ko'zlari va og'iz organlari, jag'lari joylashgan. Jag'lari, ya'ni ustki jag'lari o'tkir tirnoqqa o'xshab ketadi. Ustki jag'lari o'tkir tirnoqqa o'xshaydi. Oyoq paypaslagichlari esa xuddi yurish oyoqlariga o'xshab ketadi. Demak, mana yurish oyoqlari 1, 2, 3, 4, 4 juft yurish oyoqlari, demak, bunisi esa oyoq paypaslagichlari. Bu yurish oyoqlariga o'xshab ketibdi. Butli o'rgimchakda esa oyoq paypaslagichlari birmuncha haqiqiy oyoqlardan kalta edi. Sariq falangi yirtqich bo'lib kechasi suvga chiqadi. Bu ham turli xil hasharotlar, mayda sudrali yuruvchilar bilan oziqlanadi. Ularning zahar bezi bo'lmaydi. Foydali tomoni zarar ko'rganda shartlarni qirib foyda keltiradi. Chayonlar janubiy mamlakatlarda keng tarqalgan O'rta Osiyoda hududda ko'proq sariq chayon uchraydi. Uning yas tanasi bosh ko'krak va qorin qismlaridan iborat. Qorin qismi ko'plab bo'limlarga bo'lingan hisoblanadi. Qorinning oldingi tomoni kengroq, keyingi tomoni torroq bo'ladi. Qorinning uchida zahar bezi joylashgan hisoblanadi. Bosh qismida ko'zlari joylashgan, boshning oldingi tomonida bir juft yirikroq va ikki yonida esa 5 juft mayda ko'zlar joylashgan hisoblanadi. Ustki jag'lari o'rgimchakka o'xshaydi, lekin oyoq paypaslagichlari qisqichga aylangan. U harakat qilganda qorin bo'limini yuqoriga ko'tarib, tezda harakatlanadi. Agar birorta bir o'ljaga duch kelsa, qisqichlar bilan ushlaydi va qorin bo'limidagi nayzasini o'ljaga suqadi. Nayza orqali zahar bezdan zahar o'lja tanasiga o'tadi va uni nobud qiladi. Chayonlar ham tungi hayvon hisoblanadi. Kunduz kunlari toshlar ostida, devorlar yoki har xil kavaklarda bekinib kechqurun faol harakatlanadi. Har xil hasharot va o'rgimchaklar bilan oziqlanadi. Chayonlar 23 tagacha tirik tug'adi. Ularning foydali tomoni falangalarga o'xshab zararkunanda hasharotlarni qirib foyda keltiradi. Keyingi turkum kanalar hisoblanadi. Kanalar mayda o'rgimchak simonlar hisoblanadi. Ularning tana bo'limlari qo'shilib ketgan. Alohida bo'lmalarga ajralmagan. Yassi oval simon shaklda bo'ladi. Tanasidagi o'sha ustki jag'lari va pastki jag'i, ya'ni oyoq paypaslagichlari qo'shilib, sanchib so'ruvchi xartumcha oziqlanadi. Ko'pchilik kanalar hayot tarzi parazit, ya'ni boshqa organizm hisobiga yashaydi. Ular odamda yoki turli xil hayvonlarda, hatto o'simlikda parazit qiladigan vakillari ham mavjud. Masalan, mol kanasi, qora mollar, it va boshqa hayvonlarda, shuningdek odamda ham parazit qilishi mumkin. Ular qon so'rish bilan birgalikda har xil kasalliklarni tarqatuvchi, ya'ni yuqtiruvchi ham hisoblanadi. Masalan,
terlama, tulyaremiya, ensefalit kabi kasallik keltirib chiqaradigan organizmlar yoki o'sha viruslarni inson tanasiga yoki boshqa hayvonlar tanasiga yuqtiradi. Bu kasallikni keltirib chiqaruvchi bakteriya yoki viruslar o'sha yovvoyi hayvonlar tanasida yashaydi. Kanalar o'shalarni boshqa organizmlarga tarqatuvchi bo'lib xizmat qiladi. Kanalar choramollarni mahsuldorligini tushirib yuboradi, shuning uchun darhol o'sha molxonalarni toza saqlash va kanalardan tozalab turish tavsiya etiladi.